Mana son bor urdi degan xavfdi. Mana shunda ahvolda mana. Son bor urdi degan qaysidir iqtisod gap tarqatgan. Mana shu ahvol mana. Bu Navbahor qishloq fuqarolaridan bu. Mana shu ahvol. Mana shuncha xalq chiqib ketgan. Deyarli 90% xalq ko'chaga chiqib ketgan. Mashinalarda. Yana shu ahvol. Savolga javob beradigan bormi? Kattalardan. Kattalardan so'rab qolamiz endi bunga javobni. Yong'in qutqaruv xizmati. Alo. Alo, eshitaman. So'ravadingizmi? So'radik. Tajikiston ham tinch, o'zimiz suvon barham tinch. Aholi tinch, aloqa qilyapmiz sizlar. Viloyatdan so'radingizmi? Ha, viloyatdan ham so'radim. Tinch, unaqa gap bo'lmaydi, o'za vahimaga tushmasiz. Kimlar kechani tarqatganda yolg'on xabar. Bilmasdan yana ichib olib, yana bir ikkita shunaqalar ichganlar vahimaga tushganman ya. Ichib olgan bo'lsa sandirib aytganman. Ha, bir aloqa. Anoq qilish iloji yo'qmi? Xalqni tinchlantirishga bir odam jo'natib bo'lmaydimi? Ha, hozir hamma hozir chiqib ketibdi-ku, ko'chaga chiqib ketyapti-ku. Ha, shu o'zlarni tinchlantirsa, bizlar viloyatdan gaplashdi, Tojikiston bilan ham gaplashdi. Yo'q, men ham hozir 6 daman, ko'rdim. Birinchi hozir uydagilar, hamma odam ko'chaga chiqib ketyapti. Shunga hozir tinchlantirishga sizlar MCS xodimlari. Aha. Jo'natsalang bo'lami, bo'lmaydimi biron kishi? Hozir aytamiz, boshqa. Xo'p. Thank you.